Тез орныңыздан тұрың. Әтеген сағат 6-да сіз тәхе қоңғырақтық сағатын тоқтатмастырла. Ишіңізді бір нәрсізге. Азыр тәхе әтеген күн тәхе орымы де, тала әм бәк соғық, болды етей бәрдейді. Чарчаштың ағырып кеткен мускулларыңыздың әрекет қылғыз кеммейді. Әм чоу меніңіздің әрекет қылшқы бұйрық бәгені аңынамыған болып ішкі тірішілі. Ишіңіздің әл қысада сіздің қоңғырақтық сағатының, яны бірдәм ұқташ көмекісіне бесіп, ұйқы дұниясы қайды қарық қылыш күш көрдік. Lekin siz onun gapini anglamasligingiz kerak. Siz anglagan bo'lsa da, faqat sizning tunji inkasingiz. Shunda qo'g'ichqa siz qo'ng'iroqli soat orqali o'zingizni uyg'otishga uringan. Shunga o'rningizdan turib yerga dastang, ham qayta uxlash niyatida bo'lma. Chunki bizning qiladigan muhim ishimiz bor. Hayotlik dunyosiga cheniqish uchun kelganligingizni qarshadingiz. Siz har kuni to'g'ri yo'lni tanladim yoki oson yo'lnimi degan iborat mana shunda qiyin tanlash qilish kelasiz. Balkim ko'z oldingizdan mingish intoin oson bo'lgan 10 ming xil yo'l bor bo'lishi mumkin. Lekin siz muvaffaqiyat cho'qqisiga chiqishni o'ylasangiz, unda siz cho'qqini to'g'ri qaror chiqarishingiz kerak. Siz cho'qqini keskin holda o'zingizga rohat tuyulgan, lekin sizni manzilingizga yetkazmaydigan oshiq xato tanlashlardan voz kechishingiz kerak. Bo'ldi, mana bu birinchi kun. Bundan keyingi kunlarda texni qiyin ishlarga duch kelasiz. Shunga buning o'zingiz haqiqiy qilmoqchi bo'lgan ish ekanligini jazmlashtirishingiz kerak. Siz nihoyat asalla xato yo'lga kirib qilib o'zingizni butunlay nobud qilyapsiz. Qiladigan birdan bir ishingiz faqat qadamingizni yetkazib olg'a qarab yurish. Siz boshqa barlik tanlashlardan voz kechib o'sh yo'lni tanladingiz. Siz hozir yo'lda ketyapsiz. Chunki siz bir ko'rinmas raqib bilan musobaqaga tushdingiz. Garchi uni ko'zingiz bilan ko'ramasizmi, lekin uning kayningizni egish kelayotganligini, sizga yetishib olayli deb qolganligini har vaqt sezib turasiz. Undaqda bu raqibingiz kim? U dal o'zingiz. Qalbingizga ansizlik, ishkilinish va qo'rqinch qatorliklar birlashib, sizni har vaqt yiqitishga urinadi. Lekin hargiz qo'rqmang. Garchi ularni yengish osonga tushmasimi, biroq ular hargiz yengil bo'lmaydigan narsalar emas. Esingizda bo'lsin, mana bu cheniqish. Siz va o'y-fikringiz orasidagi jang, badaningiz va yelkingizni besib turgan ovozda orasidagi jang. Uning eziq turishiga quloq solmang. Siz o'yin o'ynayotmaysiz, yoki vaqtingizni isrof qilmayotsiz. Orzuyingiz uchun qalbingizni yalqunjigan shu o't bilan o'z-o'zingizga bo'lgan gumonlaringizni kuydirib tashlang. Hech nishonimiz har vaqt esingizda bo'lsin. Qiziqqonlikning shirin tushman ekanligini unutmang. U kichikkina xatoliqingiz tufayli sizni mag'lubiyatga olib boradi. Qiziqqonlik hamisha sizning ojizligingiz ham yetarsizliklaringizni izlaydi. Kayfiyatingizga qilchilik turoqsizlikmi uning uchun bir bahona bo'la oladi. Mag'lubiyatga boshlaydigan alvasti har bir kichik ishlarga yo'shirilgan bo'ladi. Sizni faqat mushvali bo'lma, buni jazmlab turalamsiz. Navodi bulog'i ha deyalisiz, unda siz kurash qilishga tayyorlanib bo'lgan bo'lasiz. Endi yurak qalda olg'a qarab etilsiz, ham dushmaningiz bilan kurash qilsangiz, ya'ni qalbingizga dushmaningiz bilan kurash qilsangiz bo'ladi. Siz shirlarning ichidagi erkak shir. Hammingizga o'xshash bir o'g'il o'ylash uchun qo'llab ketyapsizlar. G'olibiyat hayotingizni saqlab qoladigan birdan bir narsa. Shuning siz qalb tevishingizga ishining. Siz texni tez yugura olasiz, texni kuchab ota olasiz. Siz fizikal qonuniyatlar va fiziologiyalik to'salg'ularni bosib o'ta olasiz. Talay faqat bir kichikkin omil. Faqat muvaffaqiyatni to'g'ri kelib qolganlikdan bo'ladi deb qaraydiganlar talayga ishonadi. Muvaffaqiyat tanlashni keladi deb ishonadigan kishilar bo'lsa, muvaffaqiyat qozonish uchun qon ter oqizadi. Qani hozirlik qaror chiqaring, chunki taqdir odamni saqlab turmaydi. Dal mush vaqtda qalbingizdan ming xil sado kelib, sizning tayyor tayyorligingiz tutdi deydi. Lekin siz 1001 xil sadoni anglasangiz bo'ldi. Bu sado sizga tayyorligingiz tutdi deydi. Tayyorligingiz tutdi. Hamma ish o'zingizga bog'liq. Shunga tez o'rningizdan turing.